Dok, ada power bank. Untuk seluruh pendukung Indonesia, untuk fans timnas Indonesia, terus dukung kami. Besok akan melawan Indonesia, akan melawan Uzbekistan, dan selalu support dan doakan kami. Assalamualaikum barchaga. Ertangi bo'lib o'tadigan o'yinimiz shu stadionda bo'lib o'tadi. Ekran ortida bo'lsa ham bizni qo'llab-quvvatlang. Inshaalloh o'zbek xalqini, butun O'zbekistonni xursand qilishga harakat qilamiz. Bizni duo qilib turinglar. Olg'a O'zbekiston. Давай! Вау, гуд! What a win!